Aleyküm selam rahmetullah. Dengesizlikten tutuluş, dengesiz bu meslek bilen bu arada. Kıladigen işi izle, maksadı izle, çağrı etmezsen, uşanı uzüge rejene kalatız, şu bilen dengesizlikten tutulaz. Kiyin daim zikiren pek yürüşge. Taharatsız ayet okusa bu arada, kiçkine taharatsız ayet okusa bu arada. Katta taharatsızlık yani cünüp halatı ayet oku bu meyli. Lekin ayetini dua manası da okusa bu arada. Ha, inşallah Instagram'da faal buluşacağımız var. Şu bugün test otkazıyoruz, test. Allah nasip kısa bu bötteyem şuna kadar savaş cevapla. Kıska kıska savaş cevaplarımız inşallah. Teşekkür. İmam Mahdi bu hidayet topken degen namı beradı. Kıyametke yakın bütün ümmetinin necatı üçün çıkardıgen kahraman kısaplanadı. Kütülü yaptı kıyamet alametlerinden beri. İmam Mahdi. Maşa Allah degani ajablangan paytda aytsa yaxshi bo'ladi. Allohni xohlagani degani, ya'ni ko'z tegmaslik uchun aytiladi. Bir narsaga ajablanib, chiroyli ekan, juda go'zal ekan degan paytda maşa Alloh deyish sunnat, yaxshi amal hisoblanadi. Payg'ambar alayhi salomni ko'rish yaxshilik hisoblanadi. Iloji bo'lsa hech kimga aytmaslik kerak, berkitishlik kerak, chunki payg'ambarni ko'rdim degan odam ichiga g'urur o'rnashib qoladi. Shuning uchun unaqa gaplar maqtamaslik kerak. Savol javob kanalimiz bor, Telegram'da ham bor, Facebook ijtimoiy tarmog'ida, YouTube'da ham bor, lekin Instagram'da endi aktivlashyapmiz. Yarim oy va yulduz islomda fathni belgisi bo'lgan, Konstantiniyani fath qilish, Istanbulni fath qilishda yangi oyni ko'rinishi bilan hujum qilamiz deb shu belgi bo'lib qolgan o'shandan keyin. Tez yod olish usullardan biri taqvo qilish kerak, haromdan nazarni saqlash kerak, yemoq kamroq yeyish kerak, vaqtida uxlash kerak, kamroq uxlash kerak, ko'proq o'qish, takror qilish kerak. Abu Saloh bilan videoda gaplashmaganmiz, Telegramda gaplashganmiz. Telegramda yozuv bilan bo'lgan, ovozlagan bo'lgan. Ular haqida qo'yish rejami yo'q, lekin Abu Salohlarni adashib yurganligini isbotlab bo'ldik deyarli. Qori arabcha so'z o'quvchi degani, kim Qur'on o'qisa o'quvchi deb qori deb aytilaveradi. Bizning o'zbek tilida qori deb Qur'onning hammasini yodlaganni aytiladi. Lekin aslida murattab qori deyilsa, Qur'onning hammasini yodlagan deyiladi. Qori o'quvchi, qori deyiladi. Mahbubiy meni ba'zi iqtiboslarda keltiradigan, ya'ni taxallusim desa ham bo'ladi. Taxallus ko'proq ya'ni ba'zi mavzularda shu taxallusni qo'llanaman. Aleyküm selam ve rahmetullah. Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri Ahl-ı Sünnet ve Cemaat'a tasavvufta bugün ahirgi payetlerde Türkiye'de en işançlı cemaatı şeyhlerden biri hesaplanadı. Kabristan'da Kur'an okusa boladı. Bizim mezhepte Maliki mezhebi de ham boladı. Şafiilerde bu meydi deyişedi. Lekin biz mezhepke göre boladı. Kur'an okuşluk caiz. Bunge hadis bar, tabarak hakkıda kegen hadis çünkü dalil. Aleyküm selam ve rahmetullah. Bizde Ahl-ı Sünnet ve Cemaat'ın fikrihte 4 mezhebi var. 4 mezheb ham afzal hisoblanadi. Biz Hanefi mezhebiga ergashamiz. Menimcha, sizningcha degan gap to'g'ri emas. Aslida namozda hammani xayoli chalg'iydi, lekin chalg'imaslikka harakat behuda narsalardan yuz o'girish kerak. Foydasiz, na dunyoga na oxiratga foydasi bo'lmagan seriallar, futbollar, g'ibatlar shulardan xoli bo'lsangiz, xayolingiz qochmaydi. Aslida Qur'onni eshitganda o'shani eshitish kerak, boshqa narsaga chalg'imaslik kerak. Zarurat boshqa odam shunaqa gapirib qolsa javob beradi-yu, lekin odamni o'zidan eshitayotganda javob bermaysiz. Qur'ondan bo'lsa zaruratda javob. Va alaykum assalom rahmatulloh. Agar uni aybi bilan bo'lgan bo'lsa, albatta tovon puli olasiz. Faqat o'sha mashinani tuzatishlikka yetarligini olish kifoya, ortiqchasini olmaganingiz afzal. Sumayya radiyallahu anhu İslam'da ilk şehit bulgen, şehide bulgen ayol hesaplanadı. Ammar ibn Yasir'ni onaları. Tavbe işigi iki halette yapıladı. Birincisi ulum gargara halette kegende, ikincisi kuyaş batken tarafıdan çıkken peytide tavbe işikleri yapıladı. Ungeçe tavbe işikleri açık. Asmaul Husna haqida Takhallaqu bi xuluqillah degan kitoblar bor, Imom G'azolining kitoblari bor, yana boshqa kitoblar bor. O'zi avvalo Asmaul Husnani yodlash yaxshi afzal hisoblanadi, keyin bitta-bitta o'rganib borsa bo'ladi. Albatta yuzga urush harom, payg'ambar alayhi salot va salom qaytarganlar, yuzga urush insonni xilqatiga zarar berish hisoblanadi. O'sha
uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom qaytarganlar. Agar o'sha yuzga urish harom ekanligini bila turib, yuzga urish harom emas, halol desa kufr qilgan bo'ladi. Lekin bu ishni qilayotgan odam uni harom ekanligini bila turib qilsa gunohkor bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Bo'yinga mahs tortish bid'at emas. To'rtta hadis kelgan. To'rttala hadis bo'yinga mahs tortishning mustahab amal ekanligini bildiradi. Hanafilar buni qabul qilgan va buni dalillari bor. Va alaykum assalom rahmatulloh. Oshpazlik fiqhi degan masala yo'q, lekin oshpazlik qiladigan odam halol nima, harom nima, shuni yaxshi o'rganib olsa, o'sha oshpazlik fiqhiga aloqador ilmni o'rgangan bo'ladi. Adillatul ahkam al-adliya degan kitob bor. Sultan Usmoniy sultonligi yozdirgan eng oxirgi kitoblardan, shu davlat huquqiga tegishli islom huquqini mukammal bildirgan kitob. Imom Mahdiyni Shom o'lkalaridan chiqishlari to'g'risida rivoyatlar bor. Arab bo'ladilar, Qurayshiy bo'ladilar. Otalarining ismi Abdulloh bo'ladi, o'zlarining ismi Muhammad bo'ladi. Ishora bilan namoz o'qishning shartlari bor. O'sha shartlar topilmasa, ishora bilan o'qilgan namozni qaytadan o'qiladi. Armiyadami, u boshqa joydami, tikka turib o'qishlik imkoni bor joyda ishora bilan namoz o'qilmaydi. Cho'rilar haqida oyat kalimalar, hadisi shariflar, fiqh kitoblarida ma'lumotlar ko'p, lekin hozirgi kunda cho'rilik yo'qligi uchun bu haqidagi mavzular ham deyarli yo'q. Onani, ya'ni har kim o'zini onasining ko'zidan o'pishini o'zigina jahannamdan parda bo'lmaydi, ya'ni boshqa yaxshiliklarni qilib va hamma xizmatlarini qilib, shu orada ko'zidan o'padigan darajada bo'lsa, albatta jahannamdan parda. Abu Solih, yaqin birodarim. Nasihat o'zi hammamizga Allohdan taqvo qilishlik nasihat bo'ladi va oldiga qo'ygan da'vosi maqsadiga jiddiyat bilan yondashishlikni nasihat qilamiz. Va alaykum assalom rahmatulloh. Madina universitetida o'qish hammaga ham joiz bo'laveradi. Faqat u joyga borganda o'sha mazhabni tan oladigan yaxshi, chuqur ilmli insonlarni maslahatini olish kerak bo'ladi. Joiz emas. Agar beruxsat ayol erini telefonini titsa, er ham beruxsat xotinini taloq qilishi mumkin. Ilm olish uchun birinchi qaysi kitobdan boshlashlik shaxsni o'zini holatiga, saviyasiga ko'ra bo'ladi. Aqida, fiqh, halol harom masalalari, shularni o'rganish kerak. Til, arab tilini o'rganish, Qur'on, tafsir, hadis bularni. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Albatta bo'ladi. Yunus Emro seriali ma'qul kinolaridan, tasavvufni namoyandalaridan bo'lgan shaxs haqida ko'rsa bo'ladi. Birimchi zoya ketmayapti. Inshaalloh qilayotgan ishlarimizdan savob, ajr umid qilamiz. Muhabbatning har turi yaxshi. Aslida majoziy muhabbat bilan haqiqiy muhabbat bor. Majoziy muhabbat haqiqiy muhabbatga ko'prik bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Alloh taolo o'ylagan maqsadingizlarga shar'iy nuqtai nazardan ajrli, savobli ishlaringizga muvaffaq qilsin. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning Baxtiyor oila degan kitoblari bor. Yaqinda yana nashrdan chiqdi. O'sha kitobni olib, o'zingiz ham, bo'lajak turmush o'rtog'ingizga ham o'qiting. O'sha eng afzal kitob. Gunohdan qutulishni yo'llaridan biri gunohni kimga nisbatan qilayotganini inson his qilish kerak. Allohga nisbatan qilinayotgan gunoh og'ir ekanligini tushunish kerak. Sizni gapingizni tinglaydigan har qanday odamga da'vat qilishligingiz yaxshi afzal hisoblanadi. Lekin Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, gapirib emas, o'zingiz amal qilib odamlarni da'vat qiling deganlar, shu eng afzal yo'l. Endi siz nima sohada o'qishingizga bog'liq, lekin musulmon odam boshqa tillardan oldin arab tilini o'qishligi eng afzal hisoblanadi. Arab tilini o'qishni niyat qilmasdan boshqa tillarni o'rganishga urinish makruh deydi ulamolar. Riyo odamlarga maqtanish uchun qilayotgan amalini ko'z-ko'z qilsa riyo bo'ladi, lekin boshqalarga da'vat bo'lsin uchun qilsa u riyo bo'lmaydi. Ha. Ramazonda Qur'oni Karimni namozda o'qib xatm qilinadi. Lekin sizning savolingizda namozda Qur'onni qo'lda ushlab o'qib xatm qilsa bo'ladimi deyotgan bo'lsangiz, bizning mazhabda bo'lmaydi.
İsminizin manası şahlarının avladı degan mananı beradi. Yaman isimmas. İsimni özgartirish, başka isim tanlash her bir şahsning özini ixtiyoridagi iş. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh Shi'a bo'lmaganlar, Ahli Sunna val Jamoaning Hanafi mazhabidagi yetuk ulamolaridan, Maturidiy mazhabida aqidada bo'lganlar. Aka-ukalar o'rtasidagi burchlar deyman. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Inshaalloh nasib qilgan paytda boramiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ha, bilaman. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bir oz muddat qatnab o'qiganligi to'g'risida xabarlar bor, lekin hozirgi tutayotgan yo'llari hazratning yo'llariga zid. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bugungi peshinning qazosini o'qilsa, ikki avvalgi 2 rakatga zam sura qilinadi, keyingi 2 rakatga zam sura qilinmaydi. Tushda payg'ambarlarni ko'rish, xosatan Odam alayhissalomni ko'rish yaxshilikka ishora bo'ladi. Bunday tushlarni har kimga aytmaslik kerak. Sadaqat qilib borish kerak. Inshaalloh yaxshilikka deb ketish kerak, tushga suyanilmaydi. Xuddi mana shunday qilib. Avval madrasa, keyin institut, keyin universitetlarda o'qisangiz bo'ladi. Eng afzal shu. Payg'ambarimiz alayhissalom dayus jannatga kirmaydi deganlar, o'sha hadisdagi dayus o'z jufti halolini zino qilib yurganligini bilib, indamasdan yurishligiga aytiladi. Abdulloh Zufar aslahahulloh Sodiq Samarqandiyning shogirdi bo'lgan, keyin Sodiq Samarqandiy uning adashgan ekanligini o'ziga tushuntirgan, qabul qilmagan va voz kechganligini aytgan. Albatta Qur'oni Karimni tinglagan odamga ajr bor. Hatto payg'ambar alayhissalotu vassalom ba'zi sahobalarga Qur'on o'qib ber derdilar. Sizga nozil bo'lgan-ku deganda tinglashni yaxshi ko'raman derdilar. Qur'on tinglash ajr. Mahsiga masx tortishlik sunnat amallardan. 3 qo'l barmog'ingizda miqdorida mahsini 100 tomoniga chiziq tortasiz. Ota-onaning aybi bilan uning qizini nikohlanib bo'lmaydi deyilmaydi. Qiz ibodatda bo'lsa, yaxshi soliha bo'lsa, uylansa bo'laveradi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Joiz faqat muddati aniq, narxi aniq belgilanishi kerak. Muddat oshib ketsa, narx yana oshaveradi desa, joiz bo'lmaydi. Variantga narsa sotib olishlik joiz, faqat o'sha muddat cho'zilib ketsa, narx qo'shib berasan degan shartlarni qo'yish joiz emas. Muddati aniq, narxi aniq bo'lsa, variantga joiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ishora-i sabboba namozda, attahiyotda, ashhadu allada ko'rsatkich barmog'ini ko'tarish, illallohda tushirishga aytiladi, sunnat amal. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Alovuddin Mansur hafizahulloh bugungi zamonamizning buyuk allomalaridan, mufassir, faqih inson Qirg'izistonda yashaydilar. Alloh taolo umrlarini uzoq qilsin. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Adunixbet kabi ijtimoiy tarmoqlardagi qimor o'yinlari mutlaqo harom. Bizning Hanafiy mazhabimizda joiz emas, chunki Hanafiy mazhabida namozni tashqaridan ta'lim olib o'qishlik namozni buzadi. Yoddan o'qish kerak. To'g'ri emas. Agar mahsiga masx tortish haqida so'rayotgan bo'lsangiz, 80 dan oshiq sahobadan rivoyat bo'lgan mutawatir hadislar deyiladi uni. Lekin paypoqqa masx tortishlik mutlaqo joiz emas, javrobga masx tortishlik joiz. Nikohdan keyin hamma gunohlar kechiriladi degan gap u qadar to'g'ri emas. Gunohlarning kechirilishiga alohida tavba shartlari bor. O'sha shartlarni ya'ni qilinsa, gunohlar kechiriladi. Albatta dunyoviy manfaatlar uchun dunyoning xohlagan joyiga ilm olishlikka borishlik joiz, faqat borgan joyda diniga zarar bo'ladigan vaziyat bo'lmasligi kerak. Hozirda hech joyda imom emasman, lekin biror joyga imomlikka tayinlansak,
din uchun, ummat uchun, musulmonlar uchun xizmat taklif qilinsa, albatta u xizmatdan bosh tortmaymiz. Tahoratxonalarga osib qo'yilgan har a'zolarni yuvishda o'qiladigan duolar sahih rivoyatlarda kelmagan, lekin o'sha duolarning ma'nosini niyat qilishlikni zarari yo'q. Payg'ambar alayhissalom "Man ikkitana qalban faqad qabita amaluhu" deganlar, kim it boqsa amali bekor bo'ladi. Sababsiz bekordan bekorga it boqish joiz emas, lekin qo'riqchilik uchun boqsa bo'ladi cho'ponlarga. Alloh subhanahu va taolo barcha musofirdagi musulmon aka uka opa singillarimizni o'zi muhofaza qilsin. O'z yurtlariga, ahllariga sog'-salomat qaytishlarini nasib qilsin. Menimcha siz montajlarini ko'rib shunaqa xulosa qilyapsiz. Ba'zi Allohdan qo'rqmaydigan toifa jamoalar bor, ular montaj qilib shunaqa narsalarni tarqatishyapti. Alloh taolo yangi ismingizni muborak qilsin. Boshqalar noto'g'ri tushunishligi u boshqalarni muammosi. Siz to'g'ri ish qilgansiz, bu ishingizda davom eting. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Riyo deb odamlarga qilgan amalini ko'z-ko'z qilish, maqtanish maqsadida qilsa riyo bo'ladi. Lekin birovlarning gapini e'tiborsiz zikr qilsa riyo bo'lmaydi. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي